Yana Argentinaga kuzatib boraman. Iban tarafdan ish ko'chadan to'g'ri boravashda toza asfalt bo'lib turgan ko'chamiz bor. Shu yerda bir joyni hozir ko'rib bir yerda tanishganmiz. Yine Cho'naxin bobo masjid. Ishi masjidning to'g'risida bo'ladi. Oxirigacha kuzataverasizlar. Muhtaram obunachilar, yana hozir eng birinchi sizlar ko'chani Argentinani kuzataman. Yine to'g'rimiz Cho'naxin bobo masjid yine. Yine domla ko'rinib turibdi. Bu yan to'g'rimiz yine Elbirini maktab. Yine joyimiz yine chiroyli bo'lib burchakchalar urilib, naveslardan urilgan. Hamma yerlari gap yo'q. Endi sizlar uchun shunday hamma narsani sharoit etib qo'ydilar. Даже oldinda kichkina gul zo'lanalar bor. Beklab kelaman. Imo qaranglar, joyini ko'rinishine qarang, haybatdan ham вообще gap yo'q. Katta solingan. Yana katta konditsionerlar qo'yilgan. Endi barbekyularni maqtab beringizlar, barbekyu. Nov pishiraman desangizlar yana мойка lari bor, yana mangal, setcha tovuq desammi, shashlik desammi, bir o'din qo'ymoqqa yana qozonimiz. Xullas, hamma narsasi tayyor yana. To'g'ri дымоход tortib ketadi. Shu yerda o't yoqsang, to'g'ri tortib ketadi yuqori. Bemalol, ajoyib. Shunday bir kafelarni qo'ydilar, ustida o'zlarini qo'yib tayyorlayverasizlar. Muhtaram obunachilar, hozir sizlarga shu joyni kuzatib chiqaman. Joyimiz вообще lyuks joy. Kvadrat metrlar ham нормальный. Bu konditsionerlarni ko'ringlar. Konditsionerlar, chiroyli konditsionerlar bor. Umumanliklarga qaranglar. Bu yerda suv, svet, gaz, transportdan muammo yo'q. Cho'naxin bor masjidga yaqin. Endi patologlarni ko'ringlar. Patologlar вообще gap yo'q. Baland shunday bu chiroyli oppoq shunday zo'r bo'lib turibdi. Yine bu yani ikkinchi etajga chiqadigan zinamiz, televizorlari, postavkalari, hamma narsa chiroyli. Xullas joyimiz ajoyib bo'lib bitgan, под ключ, dokumentlar ham tayyor bo'lib turibdi. Yine hozir girganimizda chap tarafimizda zalimiz, bu yerimiz girganimiz yine тёплый pol, полностью тёплый pol bu yerimiz. Bismillah. Yine girganimizda yine zal, o'zi zal, uzun zal. Bu yerda yine razvedkalar qo'yilgan. Razvedkalar qo'yilgan. Patologlarni ko'rishdan qaranglar, вообще zo'r. Svetlar ham ajoyib. Shunday bir приятный svet urib ketdilar, вообще yarashib turibdi. To'g'ri kelib, kiyim kechaklar bilan kelib yashab ketaverasizlar. Bu yon tarafimiz yine ko'chaga qarab turibdi. Yine ko'chaga qarab turibdi, pardalar qo'yilgan. Ko'rdingizlar, yuqorida razvedka bor. Любой nima konditsioner ko'rsangizlar, dokumentlar bilaverasizlar. Bu konditsionerga qaranglar. Bu ham bir katta plyusdan. Уже odam hali yashamoqqa kelmadi, oldindan qo'yilib turibdi, sizlarga shu bonusdan shu. Bonus. Yine bir de yine buni ko'rsatdim, televizor и postavkalari, hamma narsasi chiroyli bo'lib turibdi. Bu yoqni ko'rsatib chiqarman, shuni setni yoqib qo'yaman. Yana bu yerimiz spalni bo'lib turibdi. Bu yerdan oynalari orqa tarafga qarab turibdi. Bu yerdan yana razvedkalarni qo'yib ketdilar. На всякий случай yana konditsioner ko'rsangizlar. Yana bu yerdan razvedkalari, включателlar bu yerga qo'yilgan. Svetlar ham приятный bo'lib yarashib turibdi. Sanuzelni bir yaxshilab ko'rsatib ber. Pastdan ham, yuqoridan ham hamma yerlarni ko'rsat. Yine mo'yka kuxinni mebellarni ko'rib tursa, yine gaz plitalari qo'yilgan. Xullas, точный razmerni o'lchatib, zakaz bilan qilingan kuxnya mebelimiz. G'olni ham shöyle zakaz bilan qilingan. Patologlar ham yana chiroyli bo'lib, gipsokarton bilan o'ralib, devorlar ham o'ziga yarasha chiroyli bo'lib turibdi. Eshiklarga qaranglar, eshiklar ham ajoyib. Endi orqa tarafda tushuntirib beraman sizlar hozir. Belimiz bog'ini ko'ringlar. Shu yerdan osondan kelib ko'rsataver. Bu yana quyosh o'tibdi, osondan ko'rsat. Bu yana qarab ko'rsat bog'larni. Belimiz kladovka yine. Ey, kladovka debman. Rasmiy yashaydigan bir xona. Bu yer ham yana tayyor дополнительный joydan bu. Bu yerda yana санузел. Shunchalik санузел yana. Bemalol, условия lar вообще gap yo'q yana. Kafeller ham вообще zo'rini tanlabdilar lekin kafelni. Mana bu yoqdan ham ход bor. Bu yonimiz, ha, bu yerni ko'rsatdim. Bu yerda дополнительный unitaz ham qo'yibdilar. Санузел dan tashqari. Xudo xohlasa, birinchi etajni dan chiqdik. Ikkinchi etajga chiqamiz hozir. Chiqaver, Zina, chiqaver. Mana ko'ringlar, mana bir chiroylatib uzatib qo'yibdilar. Проход zinadan chiqqan yerimizni shunday bir chiroylatib uzatib qo'yibdilar. Уже bu yani уже ikkinchi etaj. Bu yerimiz спальня. Ham тёплый пол, ham registr qo'yilgan. Jalyuzi pardalar bor, devorlar ham o'ziga yarasha. Har qaysini har xil цвет da uzatib qo'yibdilar. Lyustrasi ham har qaysi har xilda. Demak, bu yerdan bir спальня. Bu спальня цвет ini ham вообще zo'r yarashib turibdi цвет larga. Bularni ustalari menga yoqadi. Men ham uyni, xudo xohlasa, shu ustalarga uzattiraman. Цвет lari вообще yarashadan цвет там приятный o'tiribdi. Inag'alloh. Men shu joychilarni hammasini bilaman. Qaysi joychilar, nechta ustalar ishlab turgan, hammasini bilaman. Shu ish o'rni bir maza ko'rsatib beruvdi. Shu narsa, ha, bir boshqacha ekan. Yana bu yerimiz yana уже ham xoll. Qaranglar, to'g'risida декоративный svetlarni qo'yibdilar, lyustrani kattaligini qara. Bu endi balkon, balkon вообще шикарный balkon. Nima qara, pastdan bir ko'rsatib ber, chiroylatib buni qara. Вообще katta ham shunday bir приятный ko'rinib turibdi. Balkonlar ham вообще katta-da. Даже ikki yon taraflama yana oyna, jalyuzi pardalar qo'yilgan. Endi точный birinchi etajni chiqib bo'lsa, ikkinchi etajni zallarning размер i ham shunday. Bu yerda mana razvedkalar qo'yilgan. Mabodo televizor qo'ysangizlar, bu yerdan pastlarda ham razvedkalar bor. Endi потолок larga qaranglar. Потолок lar ham gipsokarton shunday chiroylatib uzatilgan. Bu yer ham yaxshilatib turaylik konditsioner uchun razvedkalar и плюс unda registr ham bor и тёплый пол ham bor. Muhtaram obunachilar, ne deysizlar? Layk sizlardan. Joyimiz yoqqan bo'lsa, layk bosinglar. Agar kim shunday joylar yoqqan bo'lsa, kelasizlar. Xudo xohlasa, agar narxini so'rasangizlar, narxi 180 000 dollar deb aytiladi. Kelishiladi, muhtaram obunachilar. Ekranda hamma narsasi yozilib turadi. Bemalol telefon qilaverasiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyin ko'rishguncha xayr.